Prezidentimiz imzolagan yana bir muhim hujjat energiyani tejash, undan oqilona foydalanish va energiya samaradorligini oshirish to'g'risidagi qonun bilan energetika xavfsizligini ta'minlash, energiyani tejash hamda resurslardan oqilona foydalanish tartib-taomillari, elektr va issiqlik energiyasi, yoqilg'i va noan'anaviy energiya resurslaridan, iqtisodiyot tarmoqlari hamda ijtimoiy sohada tejamli va samarali foydalanishdagi qoidalar belgilab berilmoqda. Batafsil hozirgi sharhimizda shu haqda so'z yuritiladi. Bugun dunyoning ko'plab mamlakatlarida energiya taqchilligi kuzatilmoqda. Iqlim o'zgarishlari, ishlab chiqarish xarajatlarining ortib borishi, energiya uzatishdagi yo'qotishlar, tabiiy resurslarning qisqarayotgani sohadagi muammolarning bir qismi xolos. Bunday vaziyat muqobil energiya manbalaridan foydalanish hajmini muntazam oshirib borishni taqozo qiladi. 2050-yilga kelib dunyo miqyosida yashil energetika hajmini 62% yetkazish ko'zda tutilgan. Mamlakatimiz ham bu jarayonda faol ishtirok etmoqda. 2030-yilga qadar qayta tiklanuvchi energiya manbalari quvvatini 27 gigavatga, elektr energiyasi ishlab chiqarish umumiy hajmini kamida 40% yetkazish maqsad qilingan. Bu har yili 25 milliard kub metr tabiiy gazni tejash, atmosferaga zararli tashlanmalarni 34 million tonnaga qisqartirish imkonini beradi. Albatta, belgilangan ko'rsatkichlarga erishish, energetik barqarorlikni ta'minlash uchun sohaning huquqiy bazasini mustahkamlash talab etiladi. Bu esa mavjud quvvatlarni oshirib borish bilan birga energiyani tejashni ham taqozo qiladi. Energiya resurslari iste'moli samaradorligini, energiya sarfi me'yorlari hamda energiya audit o'tkazishni monitoring qilishning ta'sirchan tizimi mavjud emasligi, bu yo'nalishda axborot kommunikatsiya texnologiyalarini keng joriy etish ishlari sust borayotgani ham bir qator muammolarni keltirib chiqarmoqda. Mazkur masalalarni sog'lom raqobat va bozor qonuniyatlari asosida tartibga solish, tomonlarning majburiyatlari, vazifa va vakolatlarini aniq belgilash maqsadida energiyani tejash, undan oqilona foydalanish va energiya samaradorligini oshirish to'g'risidagi qonun ishlab chiqildi va prezident tomonidan imzolandi. Shu kunga qadar foydalanib kelingan energiya resurslaridan oqilona foydalanish to'g'risidagi qonun 1998-yilda qabul qilingan. Hozirgi zamonda davom etayotgan bir qancha omillar, xususan energiya resurslaridan nafaqat oqilona foydalanish, balki tizimdagi iste'molchilar tomonidan iste'mol qilinayotgan energiyani samaradorligini oshirib borish ham kerakligi bilindi. Shu sababli ham yangi tahrirdagi qonun loyihasi yangi nom bilan energiyani tejash, undan oqilona foydalanish va energiya samaradorligini oshirish to'g'risidagi qonun nomlandi. Endi bu qonunning asosiy maqsadi iqtisodiyot tarmoqlaridagi energiya samaradorligi, uni tejash va oqilona foydalanish uchun asoslarni yaratishdan iborat. Energiya samaradorligini oshirib borish hisobiga yilma-yil iste'mol yuklamasini kamaytirib borish nazarda tutilib. Qonun bilan energetika xavfsizligini ta'minlash, energiyani tejash hamda samaradorlikni oshirish, resurslardan oqilona foydalanish tartib-taomillari, elektr va issiqlik energiyasi, yoqilg'i va noan'anaviy energiya resurslaridan iqtisodiyot tarmoqlari hamda ijtimoiy sohada tejamli va samarali foydalanish vazifalari hamda qoidalari belgilab berilmoqda. Shu bilan birga energiya menejmenti, energiya audit, energetika ekspertiza va energetik pasportga ta'riflar berilgan. Energetika ekspertiza energetika pasport deganiki, har bitta tashkilotlar yoki sanoat korxonalar ishlab chiqaruvchi tashkilotlar bo'ladimi? Hozirgi kunda biz bino inshootlarimizni yozda sovutishga yoki qishda isitishga juda ko'p yoqilg'i energiya resursi hisoblayapmiz. Ya'niki, ayrim binolarimizda yoki boshqalarda 2 barobardan ham ortiqroq yoqilg'i resursi hisoblayapmiz. Mana shularni inobatga olib, mana shular har bitta bino inshootimizni hammasini ya'niki texnik pasportlar ishlab chiqilib, bularni haqiqiy yoqilg'i energiya resursi sarfini baholaymiz. Har bitta yo'nalishlar qonun bilan mas'ullar belgilangan, ya'ni qaysi yo'nalishda qaysi tashkilot bunga mas'ul va javobgar. Ana shu tashkilotlar hammasi o'zining yo'nalishlari bo'yicha ekspertizadan o'tkazish, energetika pasportlarini ishlab chiqishga javobgar hisoblanadi. Qonun bilan energiyani tejashning asosiy tamoyillari, energiya samaradorligini oshirish standartlari, davlat tomonidan tartibga solish va ushbu sohadagi davlat siyosatining asosiy yo'nalishlari belgilandi. Hujjatga ko'ra, Vazirlar Mahkamasi energiyani tejash sohasida yagona davlat siyosatini amalga oshirilishini ta'minlaydi. Energetika vazirligi maxsus vakolatli davlat organi bo'lib, u davlat dasturlarini ishlab chiqadi, amalga oshiradi va nazorat qiladi hamda davlat axborot tizimini yuritadi. Energiyani tejash, undan oqilona foydalanish va energiya samaradorligini oshirish sohasidagi maqsadli ko'rsatkichlarga erishishga ko'maklashadi. Shuningdek, hujjatda elektr energiyasi, neft mahsulotlari va gazdan foydalanishni nazorat qilish inspeksiyasi hamda mahalliy davlat hokimiyati organlarining energiyani tejash sohasidagi vakolatlari belgilangan. Elektr energiyasi, tabiiy gaz, neft mahsulotlari
iste'mol qiladigan yirik iste'molchilar jami iste'moli 500 tonna shartli yoqilg'i jamlamasiga ega bo'lgan iste'molchilar energiya auditdan o'tishi majburligi belgilab berildi. Bunda yirik iste'molchilar 5 yilda bir marta mazkur tartibdagi majburiy energetika auditdan o'tkazilishi belgilandi. Misol uchun avval 2000 tonna shartli yoqilg'ida iste'molchilar 300 dan ziyodni tashkil qilgan bo'lsa, hozirgi 500 tonna shartli yoqilg'i iste'molchilari qarib 1,5 mingdan ziyod iste'molchilarni tashkil qilyapti. Shu bilan birga energiyani tejash va energiya samaradorlik talablarini buzganlik va resurslarni me'yoridan ortiqcha sarflaganlik uchun javobgarlik belgilandi. Shuningdek, iqtisodiy sanksiyalar, ya'ni iqtisodiy jarimalar qo'llash boblari kiritildi. Ya'ni qaysi ma'noda bu oddiy ta'minotchi korxonalar, masalan, aholi iste'molchisi bo'ladigan tadbirkorlik subyekti deganmi, sifatsiz energiya resursini yetkazib berishga ham endi bundan bag'iga ta'minotchilarga iqtisodiy jarimalar qo'llash moddalari kiritildi. Bundan tashqari, sifatsiz yoqilg'in boylash mahsulotlari, sifatsiz neft mahsulotlari, benzin mahsulotlari, mana shularga hammasiga agar sifatsiz mahsulotni realizatsiya qilish yoki yetkazib berish jarayonlari uchun agar aniqlansa, bunga ham hammasiga iqtisodiy jarimalar qo'llash moddalari kiritilgan. Qonunda iqtisodiyot tarmoqlari va ijtimoiy soha obyektlarida energiyani tejash, undan oqilona foydalanish va energiya samaradorligini oshirishning asosiy yo'nalishlari belgilangan. Bular: monitoring tizimini joriy etish va muntazam energiya audit o'tkazilishini ta'minlash, yoqilg'i energetika resurslarining belgilangan sarf normalariga qat'iy rioya qilish, energiyani tejash, undan oqilona foydalanish va energiya samaradorligini oshirish sohasida xalqaro standartlarni qo'llash, barcha turdagi binolarni isitish va sovutish, yoritish, issiq va sovuq suv ta'minotida energiya sarfini tartibga solishning avtomatlashtirilgan tizimlarini joriy etishdan iborat. Qonunda energiya auditining o'tkazish va ularni sertifikatlash masalasi ham kiritilgan. Qonun bilan ushbu sohada faoliyat yuritadiganlar faoliyati sertifikatlanishi kerak bo'ladi. Ya'ni ular malakaga ega bo'lishi kerak bo'ladi. Malakaga ega bo'lgan auditorlar soha tarmoqlari, binolar, boshqa sohalarda o'zlarini auditorlik xizmatlarini ko'rsatishi mumkin bo'ladi. Auditorlik faoliyatining ahamiyati shundaki, biz agar energiya samaradorligini oshirmoqchi bo'lsak, tejamoqchi bo'lsak, aynan qaysidir sohada biz qatdan boshlab, ya'ni auditor energiya samaradorligini oshirish potensialini aniqlash bo'yicha o'rganish o'tkazadi. Tegishli chora-tadbirlarni belgiladim. Ahamiyatli jihati qonun energetika sohasida sog'lom raqobat muhitini rivojlantirish, sohaga xorijiy va xususiy investitsiyalarni jalb etishni kuchaytirish, narxlarni belgilashning erkin va shaffof mexanizmlarini joriy etish orqali elektr energiyasining ulgurji va chakana savdo bozorlarini tashkil etish uchun zarur huquqiy maydon yaratadi.